Kerak. Xo'sh, qayerdan qishloq topsam ekan, a? O, mana u. Va nihoyat men ham oddiy aholilar bilan uchrashaman. Ha, jin ursin, nima uchun meni shu payt qornim og'riyapti? Hoy, uyda kimdir bormi? Kechirasan, men zudlik bilan tualet kirib chiqishim kerak. Birinchidan, nima uchun sen bizni qishlog'imizga kelding? Ikkinchidan, bu qishloqni Grox egallagan. Yo, yo, sen meni noto'g'ri tushunding. Oy, menga qara, kostyumli tasqara. Mana bu tasqara Groxga o'xshab kiyinganmi? Sen o'zing qishloqdan chiqib ketasanmi yo eshikni ko'rsataylikmi? Ey, axir men yaxshi niyatda kelgan Oy, edim. oy, janob, menda bir taklif bor. Doldirlarning kiyimi bor, kiymaysizmi? Ey, yo'qali, jin ursin, axir men yaxshi niyatda kelgan edim. Ularga yomonligim tekkani yo'q-ku. Oy, burchakka emas, uyingga borib yig'laysan. Haptingga uray seni. Yaxshi, yaxshi, hali men siz la'natlarga ko'rsatib qo'yaman. Xush, birinchi navbat men o'zimga yog'ochlarni to'plab olishim kerak. Qani 1, 2, mana kirka tayyor. Mana endi g'orga qarab olg'a. Oho, men temir topib oldimmi? Mana endi men kojinli kiyim yasashim kerak. Mana kojinli zirhli kiyimlar ham tayyor. Mana endi men borib qishloq aholisini ko'ziga ko'rsataman bu la'natlarni. Qani olg'a. Hoy, kuchuk bachchalar, o'ldim deyaveringlar. Endi menda ham qilich bor. Qani bitta-bitta kelaveringlar. Qara, yaqinroq kelchi tasqara. 1, 2, olg'a! Jin ursin, zo'rg'a qochib qoldim, ey. La'natlar, men o'zimni vahshiy desam, mendan ham battar ekan bular. I, bu nima? Grox qidirilmoqda. Topganga 20 ming dollar? Qoyil, agar men Groxni topib olsam, 20 ming zumradni qo'lga kiritaman. Kep qoling, op qoling, ajoyib qilichlar, zumratingiz o'zingiz bilan ketadi. Janob, janob, menga olmoslik qilich kerak. Ha, ha, albatta beraman. Yaxshi tanlov qildingiz. Olmoslik qilichning narxi 5000 zumrad. Nima? 5000 zumrad esingga joyidami? Mayli, men hozircha bir dona sotib olaman. O, mana janob, yaxshi va yomon kunlaringizga xizmat qilsin. Men hozir qaytimini olib kelaman. Ha, ha, olmoslik qilich emasligini payqamadi ham. Ha, menda ham olmoslik qilich bor. Mana endi men qishloqning krutoy chuvaklaridan bo'laman. Bir daqiqa, axir bu olmoslik qilich emas-ku. Qara bu yoqqa kel. Jin ursin, u kimni o'ldirdi hozir? Xo'sh, mening cho'ntagimda zumradlar bor. Shoshmang, bu qishloq aholisi nima sotayotgan ekan? Keling janob, biz zumradlarni olmoslarga alishtirib beramiz. Yaxshi, unday bo'lsa o'zi kurs qanday bo'lyapti? Meni zumradlarimni olmoslarga almashtirib bering. Hozir almashtirib beraman, bir daqiqa kutib turing. Bugungi kursdan kelib chiqqan holda men sizga 5 ta olmos beraman. Nima? Bir blok zumradga 5 dona olmosmi? Kechirasiz janob, hech nima qila olmayman. Axir bizda kurs o'ynayapti. Yaxshi, yaxshi. Unda keling siz bilan bir o'yin o'ynaymiz. Men kovlayman, sen qimirlamay turasan. Men tushunmadim, nima qilyapsiz? Bir daqiqa qimirlamay turing deyapman. Siz buning uchun javob berasiz. Oy, men sizni onamga aytib beraman. O, jin ursin, mana endi men boyvuchcha bo'ldim. Xo'sh, Grox aytganiday, qani olg'a? La'natlari. Oy la'nati, olgan olmoslaringni